Assalomu alaykum, O'zbekiston, hammaga salom. Va meni bu murojaatim Jasur Umirovga. Jasur Umirov, siz o'zi asli мужик bo'lsangiz, oilaviy sirri tashqariga chiqmaslik kerak. Siz tashqari qolib butun internetga ham chiqaraveribsiz oilaviy mojaroyingizni. Sizni o'zi asli уже мужик deyish ham xato ekan. Lekin bitta 0,5 баклажка ni ko'tara olmasangiz nima qilasiz siz, nimaga o'silib? Namanganga o'silib. Namanganliklar sizni o'zingiz emasu, san'atingizni hurmat qilardi. Endi o'zingizni ham, san'atingizni ham bitta kunga olmaydi. Avvaliga Namanganga til tegizib nima qilmang. Namanganlik bolalar bor. Jim, спокойно yuradi. Sizga o'xshab haligi internetga chiqib olib piar qilib, karillab nima qilmadi, lekin o'sha haligi баклажка ga emas, ninaga o'tkazib qo'yadi. O'shanga chiqib tinchgina nima qilmasdan uzringizni so'rab chiqing. Yaxshi ish qilmabsiz. Sizni sal bo'lsa ham san'atingizni hurmat qiladi namanganliklar. Endi san'atingizni ham, o'zingizni ham bitta kunga olmaydi, bitta kunga. Na avval ko'tara olmas ekansiz, unaqa qiladigan 0,5 баклажка bilan kamroq o'ynashing. Sizga emas ekan.